O'zbekistonning eng qimmat mehmonxonasi Hilton prezidentski lyuksida haqiqiy millionerlar qanaqa yashashini va eng asosiysi necha pulga tushishini ko'rsatib beraman. Undan oldin esa O'zbekistonning eng arzon mehmonxonasidan boshlayman. Bu hostel qayerda joylashganini ham, nomini ham aytkim kelmayapti. Chunki bu yoni videoga olib chiqib ko'rsatishimiz o'zi ularga anti-reklamada ishlashi mumkin. Hostelga kirishingizdan juda ham yoqimsiz hid, devorlar mo'g'irlagan, ko'rpa va yostiqlar oila davomida yuvilmagan. Bitta mana shu kichkina xonani zax yerga tashab qo'yilgan ko'rpalarga 8 ta odam sig'ar ekan. Yaxshi ham xona hidini video orqali yetkazib berish iloji yo'q. Bo'lmasam aniq bu videoni ko'rishga chidamasdan o'tkazib yorgan bo'lardingiz. Xullas, shaxsan o'zim bunaqa joyda uxlagandan ko'ra 100% ko'chada yashagan bo'lardim. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, obshi yerdagi ko'rpa uchun kuniga 20 ming so'mdan to'lasangiz, mana bu 4 kishilik lyuks xonaga esa 30 ming so'mdan to'lashingiz kerak bo'ladi. Endi bo'lsa Toshkentning eng zo'r mehmonxonasining eng qimmat nomerida bir kun yashaymiz aka. Hali hech kim prezidentski lyuks nomerini ko'rsatmagan, maksimal eksklyuziv uchun videoga like bosib qo'ying. Narxini aytishdan oldin, bu 250 metr kvadrat klassik uslubida qurilgan xonada dunyo yulduzlari Mayk Tayson, Karim Benzema, Karles Puyol, Gianni Infantino, Luk Besson, Elon Musk onasi Maya Musk va boshqa ko'plab yulduzlar va bir qancha davlatlarning prezidentlari tunab qolishgan. Hozir mana shu yotayotgan kravatimni bilasizmi, tiblayotgan? Endi ularni orasida Isom TV ham bor. VIP mehmonlar uchun nomerda enegalari bo'ladimi, ahrana yoki boshqa xizmatchilari uchun alohida xonasi ham bor. Bu va boshqa mehmonxonalarni bronini siz Booking saytidan qilishingiz mumkin va Bookingdan любой otelni bronini siz aynan Aviasales orqali qilishingizni tavsiya beraman. Chunki Aviasales orqali bron qilsangiz, siz yo'q joydan kartangizga 5% ni kashbek qilib qayta olishingiz mumkin. Tasavvur qiling, prosta Bookingdan baribir otelni bron qilganingizda hech nima olmaysiz, lekin Aviasales orqali bron qilganingizda esa 5% cashback kimga kerak emas. Masalan, men Dubaydagi otelimni Aviasales Nusuz orqali bron qilganim uchun 340 ming so'm cashback olganman va bu pullarni bemalol kartamga yechib olishim mumkin. Xullas, har qanaqa sayohatchining eng kerakli yordamchisi bu Aviasales.uz. Ertalabki nonushtani esa xonaga olib kelib berishadi. Bundan tashqari trenajyorli zaldan ham foydalansa bo'ladi. Shunda mana shu Nestonga VIP bilan mana shu zalda trenirovka ham qilib olishingiz mumkin. Spa va massaj ham mehmonxona ichida bor. 21 etajdan esa butun Toshkentni chiroyli manzara asini tomosha qilib, jonli musiqa eshitib, mazza qilib kechki ovqat yeyishingiz mumkin. Shunaqa Hiltonni prezidentski nomerlarda fotosessiya uyushtirmoqchi bo'lsangiz, 1 soat fotosessiya narxlarini ko'rib chiqishingiz mumkin. Xohlasangiz 21 etajda ham rasmga tusha olasiz. Bu hashamatli narxi 26 million so'mdan boshlanadi. Boyki hostelni solishtiradigan bo'lsak, bu 3,5 yil yoki yo'da yoki 1 kun bu yo'da degani. Albatta bu yo'da arzonroq nomerlar ham bor. Videoga like bosib, fikringizni izohda yozib qolishingizni kutaman.